Assalomu alaykum azizlar. London sharqi janubidagi, demakki, janubi sharqidagi anjumanlar markazidamiz. Bu yerda bugun UZ Invest Forum nomli juda katta anjuman bo'lib o'tyapti. Demak, O'zbekistonning biznes hamda sarmoyalar salohiyatiga bag'ishlangan anjuman bu. Bu yerda, demak, tashkilotchilarning aytishicha 200 dan ortiq ekspertlar, xalqaro moliya instituti vakillari, hukumat mulozimlari, O'zbekiston hukumati mulozimlari hamda, demak, banklar vakillari, ham O'zbekiston va ham Britaniyadagi banklarning vakillari ishtirok etishayapti. Bunga o'xshagan anjuman men faqat 1999-yildagi, demak, O'zbekistonda biznes qiling deb nomlangan bir anjumanni eslayman. Demak, undan buyon o'tgan vaqt mobaynida, demak, bir qator jarayonlar yuz berdiki, afsuski O'zbekiston va O'zbekistonning salohiyati iqtisodiy, siyosiy salohiyatni ochishga xizmat qilgani yo'q. O'tgan vaqt mobaynida, demak, O'zbekiston dunyoning biznes reytinglarida, demak, matbuot erkinligi va boshqa xalqaro reytinglarda faqat pastga sho'ng'idi va nihoyat so'nggi 3 yilda vaziyat o'zgarayotganiga guvoh bo'layapmiz. Bugun bu yerdagi anjumanda chiqish qilganlarning, demak, fikrlarini, bu yerda izhor qilingan, demak, nutqlarni qisqacha mundarijasini shunday izohlash mumkin. O'zbekiston o'zgardi, o'zgarmoqda, islohotlar orqaga qaytmaydi, muammolar haqida ochiq gapirilmoqda va yechimlar ustida ishlanmoqda degan bir fikr edi. Avvalgi anjumanlardan bugungi anjumanning farqi unda O'zbekiston hukumati vakillari yoki davlat sektori vakillari bilan bir qatorda xususiy sektor vakillarini ham ishtirok etayotgani, xususiy sektorning eng, demak, ko'zga ko'ringan namoyandalaridan, taniqli namoyandalaridan va o'z sohasida bu yerda aytilgani kabi, demak, lider hisoblangan Korzinka UZ tarmog'i asoschisi va rahbari Zafar Hoshimov biz bilan hozir bevosita muloqotda. Zafar aka, Londonga xush kelibsiz. Bu yerda biroz avval siz, demak, UZ chiqishingizda qiziq bir gapni aytdingiz, ya'ni o'zbeklarning qonidagi tadbirkorlik yoki tadbirkorlik DNKsi degan narsa haqida gapirdingiz. Mana masalan, Korzinkani DNKsi ham qiziqtiradi, ramziy ma'noda, ya'ni qayerda edi Korzinka, qayerga keldi va siz o'sha ham oldingi tizim davrida va ham yangi sharoitlarda bir biznes qilayotgan odam sifatida qanaqa o'zgarishlarga guvoh bo'layapsiz? Agar Korzinkani DNKsi etsak, bu albatta o'zi mana Londonda bo'lishimiz ancha ramziy. Men shu Angliyada o'qib yurganimda 93-yilda edi, o'sha payt Angliyaga kelib shu yerdagi supermarketlarni ko'rib rosa xos qilardim. Qachondir vatanimizda ham shunaqa supermarketlar ochsak, u payt nima deydi haligi davlat savdosi endi tamom bo'lib, endi Sayusdan qulab endi chiqilganda ko'p joyda mahsulotlar kamchiligi, bu yerda kelsangiz haligi supermarketlardagi mo'l ko'rchilik, bu 93-yilda aytaman, juda ham men uchun ta'sirotli bo'ldi. Shunaqa bir orzu-havaslarimni ham o'qishni bitirib keyin qaytganimizdan keyin shu birinchi do'konni ochib ishlay boshladik. Xuddi o'sha aytayotgan tadbirkorlik bir DNKsi bizda ham bor ekan, shu ishga ishtiyoqimiz, muhabbatimiz bo'ldi. Shundan mana bugungi kungacha shug'ullanamiz. Endi haligi ikkinchi bergan savolingizga kelsak, unda masalan men o'ylayman raqamlar o'zi uchun aytadi. Bizda masalan 96-yilda bo'lib 2016-yilgacha 20 yilda 18 ta do'kon edik. Bugun 3 yildan keyin mana bugun 50 ta do'kon Korzinka bor vatanimizda. Men o'ylaymanki, bu raqamlar juda ham yaxshi tasvirlab turibdi. Ya'ni biznes yuritish osonlashdi. Albatta, albatta. Mana endi taqqoslasangiz 20 yilda 18 ta ochilib, keyingi 3 yilda 32 ta ochilishi. Endi modomiki masalan investitsiya sarmoyalar haqida gapirayapmiz. Tasavvur qiling, siz Korzinkani emasda bu yerdagi o'zingiz biladigan Tesco supermarketlar tarmog'ini xo'jayinisiz deylik. O'zbekistonga sarmoya kiritgan bo'larmidingiz? Qanaqa risklarni ko'zga olgan bo'lardingiz? Ya'ni bugun O'zbekistonda biznes uchun, investitsiya uchun asosiy risklar nimalardan iborat? O'zbekistonda men bugun o'ylaymanki, masalan, umuman g'alam savol berildi. Aytaylik, biznesda risklarni umuman tizimi juda o'zgardi. Oldin masalan, haqiqatan biznesdan tijoriy risklardan ko'p risklar bo'lardi, har xil umuman tizimli risklar deylik. Hozir albatta tijoriy risk bor. Har qanday biznes qiladigan korxona albatta
tijorat qiladi, bu qandaydir risklarni qabul qiladi. Endi agar aytaylik chet el supermarketlari tarmoqlari uchun, men o'zi ko'p supermarketlarni o'rganganimda ko'p mamlakatlarda albatta chet el supermarketlari kirish boshqa bozorlarga kirishlari bor. Lekin baribir chakana oziq-ovqat savdosi juda ham mahalliy biznes. Bunda juda ham yaxshi o'sha xaridorni, o'sha yerdagi iste'molchini, uni odatlari, madaniyatini tushunish katta ahamiyatga ega bo'ladi. Shuning uchun masalan, biz mana biz kengayishimizni nima deydi, davom ettiryapmiz. Hali bozorimizni haqiqatdan yangi formatdagi aytaylik zamonaviy chakana savdo tarmoqlariga muhtojligi katta. Shuning uchun biz mana o'zimiz anali o'sish rejalarimizni tuzyapmiz. Endi mana asosan Karzika deganda bu Toshkent ko'z oldimizga keladi yoki boshqa yirik shaharlar. Qishloqlarga ham kengayish imkoni bormi va agar hozir bo'lmasa deylik, bu nima bilan bog'liq? Aholi real daromadlari, xarid qurbi bilan bog'liqmi yoki Karzinkaning imkoniyatlari bilan bog'liqmi? Yo, bu albatta Karzinkaning imkoniyatlaridan bog'liq, lekin agar biz qishloqlar haqida gapiradigan bo'lsak, mana qishloqlarda men ishonamanki, o'sha joyga o'sha joylik tadbirkorlar shu narsani aniq qilish hozir o'rinli bo'lardi. Menimcha biz mahalliy o'sha tadbirkorlar, chunki masalan biz hozir bugungi kunda aytayotgan bo'lsak, biz mashtab haligi ekonomika mashtabida ishlaymiz. Bugungi kunda hali viloyat markazlarini ham qoplab ulgurmadik, lekin biz masalan hozir masalan Milliy bankdan hamkorlikda mana shu obod qishloq programmasi bo'yicha juda ko'p qishloqlarda shunaqa marketlarni formati, bu haqiqatdan o'zimizning tajribamizni bo'lishgan holda u yerdagi tadbirkorlarni chaqirib, ular bilan mashg'ulotlar o'tib, ularga o'sha marketlarni planlari, qanday jihozlash, qanday ish olib borish va kelajakda ularni butun haligi nima deydi, mahsulot yetkazib berish zanjirini rivojlantirishgacha shu shunaqa bir urinishlarimiz ham bor. Endi mana bu yerda so'zga chiqqan ayniqsa xorijlik ekspertlar inflyatsiyani, O'zbekistondagi o'sha milliy valyuta so'mni qadrsizlanishini investitsiya yo'lidagi asosiy to'siqlardan bittasi deb atashdi. Ya'ni uzoq muddatli investitsiyalar uchun bu muammo, ya'ni inflyatsiya darajasi. Inflyatsiya siz uchun ham, Karzinka uchun ham muammo? Inflyatsiya o'zi umuman iqtisod uchun muammo, lekin men mana shu to'siq degan so'zingizni to'g'rilagan bo'lardim, chunki ular aytishdiki, garchi inflyatsiya bo'lsa ham, bu inflyatsiya tabiiy bo'linayotgan hozir sodir etayotgan juda ham katta iqtisodiy o'zgarish va o'sishlarni asorati deb aytildi va o'sha ekspertlarni, analitiklarni, masalan o'sha analitik korxonasini rahbarini aytganda ham eshitgan bo'lsangiz, aytildiki, shu inflyatsiya va boshqa risklarni inobatga olganda ham o'rta va uzoq davrda investitsiya uchun O'zbekiston juda ham jozibador mamlakat deb aytildi. Endi mana tashqi savdoni liberallashtirish borasida qadamlar qo'yildi. Umuman savdoni liberallashtirish bo'yicha qadamlar qo'yildi. Ayni paytda oxirgi paytlarda yana boj tariflari oshishni boshladi. Demak, importga qanaqadir cheklovlar haqida gap-so'zlar bo'lyapti. Sizning nazaringizda soliq bo'ladimi, u bojxona bo'ladimi? Shu islohotlar jarayonida sizning nazaringizda nima noto'g'ri ketyapti? Yo'q, mening fikrimcha bu yerda noto'g'ri ketyapti deb ayta olmaymiz, chunki agar masalan tashqi savdo oldida masalan 2-3 yil oldin turgan chegara va qiyinchiliklarni agar o'ylasangiz, masalan bu valyutani, masalan O'zbekiston valyutasini masalan konvertatsiyasini yo'lda turgan o'sha paytdagi qiyinchiliklarni o'ylasangiz va soliq stavkalarini o'sha paytdagi boj stavkalari, aksiz stavkalarini masalan hozirgidan qilsangiz, bu yer bilan osmondagi farqi bor. Tashqi savdo faoliyat o'tkazishga masalan men o'zim mana tadbirkorlikdan O'zbekiston 94-yil yildan shug'ullanadigan bo'lsam, menimcha eng shu liberal nuqtalarda turibmiz. Endi yangi masalan bojlantirish bo'yicha men bu yerda ham savol berildi, shu savolga javob aytganimda aytdimki, masalan men o'zi masalan erkin savdo tarafdori bo'lsam, garchi endi o'ylaymanki hukumatda shunday qarorlar va shunday qadamlar qabul qilishdi, ular bir qandaydir
bir informatsiya to'plami, qandaydir axborot to'plami asosida qilishar. U masalan axborot to'plami u masalan nima deydi, ko'rsatkichlar ni bilmay turib, masalan qandaydir baho berishga men shoshilmagan bo'lardim. Endi mana bir biznesmen sifatida, tadbirkor sifatida xoinaxoy siz o'sha odamlarni real qurbi, xarid qurbi deylik, daromadlari, real daromadlari ochidan eng ko'p manfaatdor odamlardan bittasiz, ya'ni biznesmen bo'laroq. Shu ma'noda mana oxirgi 3 yilda demak ijtimoiy-iqtisodiy sohada islohotlar ketyapti, yangi ish o'rinlari yaratish haqida gapirilyapti, investitsiya, turizm deymiz, lekin hozircha demak biz bu savollarni oldiroq bergan edik. Hozircha demak odamlarning real hayotida sezilayotgan narsalar unchalik ko'p emas. Elektr taqchilligi deylik, gaz muammosi, boshqa-boshqa ijtimoiy muammolar, maoshlar unchalik oshayotgani yo'q. Hali ham demak eng minimal maoshimiz demak hatto Tojikiston va Qirg'izistonda ham ko'p. Sizning o'zingizni hisob-kitobingiz qanaqa, ya'ni bir biznesmen sifatida aholi demak bu islohotlar natijasini qanchadan keyin ko'radi deb taxmin qilish mumkin, ya'ni real natijalarni. Mana men hozir aytaman, men aminmanki, aholi hozir ham islohotlarning real natijalarini sezib turibdi. Masalan, hozir mana bergan savolingiz elektr, gaz muammolari masalan bugun yo kecha paydo bo'lgan muammolar emas. Ularni masalan hozir ular haqida masalan axborotda bo'lishi, odamlar shuni ochiq gapirilishi, shular haqida muzokara va mulohazalarini nima deydi, ayon qilishi, bu ham hozirgi zamonimizda masalan shu islohotlarni bir qandaydir mahsuli deb bilaman. Mana shu ham masalan odamlarni ishini yaxshi, fikringizni ochiq ayta olishim bu hayot sifatingiz yaxshilanganini bildiradi. Endi iqtisodiy narsalarda aytganda islohotni biz birinchi boshlamaganmiz. Masalan, O'zbekistondan oldin ham islohotlar ko'p mamlakatlarda bo'lgan. Shu ko'p o'sha islohotlarni aytaylik tadqiq qilgan odamlarni anaqasi. Albatta, masalan, 3 yil uchun juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Men prezentatsiyamda sanab o'tdim. Bizga tadbirkorlarga ta'sir qiladiganlari. Lekin o'sha yerda islohotlarning bir menimcha shunday bir sharti bor. Uni hamma islohot o'tkazgan mamlakatlarda tadqiqot qilganlar shunga kelishadiki, islohotlarda yana bir narsa bor, sabr. Chunki masalan, aytaylik, masalan, uyingizni aytaylik ta'mirlasangiz, qandaydir payt, qandaydir nima noqulaylik bilan yashashingiz kerak. Bu narsa, lekin real daromadlar haqida aytsangiz, men fikrimcha real daromadlar oshyapti. Masalan, bizga korxonamizda masalan oyliklar ko'tarilishi, bizda axir korxonada masalan oyliklar ko'tarilishi bu masalan kimdir ham saxiyligi yoki bir anaqaligidan emas. Oylik ko'tarilyapti degani, chunki bozorda, mehnat bozorida talab jonlanish bor. Demak, korxonalar ochilyapti, yangi ish joylari paydo bo'lyapti. Bizni masalan xodimlarga kattaroq oylik taklif qilib, boshqa korxonalar olib ketyapti. Shularni oqimini to'xtatish uchun biz oyliklarni ko'taryapmiz. Bizning korxonada hozir 100 dan ortiq anunda bir tekshiruvdik. 100 dan ortiq Rossiyadan mana shu oxirgi yilda qaytib kelib ishga kirganlar bor. Nechta foizga ko'tarilgan maoshlar deylik, agar sir bo'lmasa? Maoshlar mana bugungi kunda biz mana inflyatsiyani o'rtacha 15% deyishgan bo'lsa, biz masalan maoshlarni shu inflyatsiyadan yuqori olib boramiz, lekin maoshlarni ko'tarilishi bu bozordagi biror mutaxassislar bor, bizda 30-40% ham ko'tarilgan. Boshqa mutaxassislar bor, o'sha 15% ga ko'tarilgan bo'lishi mumkin. Lekin inflyatsiyadan orqada qolmaymiz har holda. O'shaning uchun masalan inflyatsiya odamlarning daromadini yeb qo'yapti desangiz, masalan endi men yana qaytarib aytaman, masalan men davlat miqyosida gapirolmayman, o'zimizning korxona miqyosida aytayotganim. Biz korxona miqyosida men aminmanki ishchi xizmatchilarimiz daromadi o'sibdi va biz bir orolda emasmizki, endi masalan biz o'zimizda o'sibdi, boshqa joyda tushyapti. Chunki shu mehnat bozorida biz raqobatda bo'lganimiz uchun bu men uchun qandaydir bir belgi borki, boshqa sohalarda ham o'sibotgan bo'lish kerak. Aks holda nimadan odamlar ketib qolgan bo'lardi. Katta rahmat. Demak, suhbatdoshimiz O'zbekistondagi Korzinka.uz tarmog'i asoschisi va rahbari Zafar Hoshimov edi. Eslatib o'taman, Londonda O'zbek Invest Forum nomli O'zbekistonning
demak biznes va investitsiya salohiyatiga bag'ishlangan anjuman bo'lib o'tmoqda. Unda 200 dan ortiq ekspertlar, xalqaro vakillari, O'zbekiston hukumati vakillari ham ishtirok etyapti. Bu yerda so'zga chiqqan xususan hukumat rasmiylari, demak, O'zbekistonda vaziyat o'zgargani, islohotlar ortiga qaytmasligi va muammolar haqida ochiq gapirilayotgani hamda ularning yechim ustida ishlanayotganini aytishdi. Bitta nuqtaga e'tibor qaratganlar bo'ldi. Masalan, o'zbek so'mining qadrsizlanish nuqtasi, inflyatsiya darajasi bu uzoq muddatdagi investitsiyalar uchun muammo bo'lishi mumkin, lekin bu yerda so'zga chiqqan ekspertlarning aytishicha, demak, kelayotgan 2022 yillarga kelib, demak, inflyatsiya darajasini barqarorlashini, so'mni qadri, qiymatini barqarorlashtirishini kutish mumkin. Demak, anjuman tafsilotlari uchun BBC O'zbek xizmatining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini va bbcozbek.com veb sahifamizni kuzatib boring.